Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Ismim Bomurod, familiyam Abduhashimov. Registon universitetining filialida kimyo ustoz bo'lib ishlayman. Mana bugun test tahlillarini boshlaymiz. Demak, dastlabki savolimizni boshlaymiz-a. Demak, oltinga mis qo'shib tayyorlangan zargarlik buyumi konsentrlangan nitrat kislotaga solinganda 4.48 litr gaz ajralib 9.6 gram erimay qoldi. Zargarlik buyumining probasini aniqlang. Demak, oltin va mis qotishmasi. Oltin va mis qotishmasi har ikkalasini konsentrlangan nitrat kislota bilan reaksiyaga kiritamiz. Bu yerda oltin hech qanaqa reaksiyaga kirmaydi, ya'ni erib ketmaydi oltinimiz. Xo'p, lekin mis reaksiyaga kirishadi. Konsentrlangan nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishib mis 2 nitrat NO2 va H2O chiqadi. Asosan konsentrlangan nitrat kislotadan NO2 gazi ajralib chiqadi. Xo'p, bu yerda bu yerga 4, bu yerga 2 qo'yish orqali tenglashtiramiz suvni oldiga 2 ni qo'yamiz. Xo'p, endi bu yerda 4.48 litr gaz ajraldi deyapti. Gaz faqat mana bu hisoblanadi. Suv kondensatlangan deb olinishi kerak bo'ladi, aytilmagan bo'lsa. Bilamizki, 1 mol gaz normal sharoitda 22.4 litr hajmni egallaydi. 4.48 litr gazimiz 0.2 mol keladi. Demak, 1 mol mis bo'lgan vaqtda bizda 2 mol gaz ajraladi. Bu yerda esa 0.2 mol gaz ajralyapti. X qo'ysak 0.1 mol mis bo'lar ekan. Demak, bizlarning qo'limizdagi aralashmada 0.1 mol mis bo'lar ekan. 0.1 mol misni massasini topib qo'yadigan bo'lsak, 1 mol misimiz 64 gram keladi. 0.1 mol mis esa 6.4 gram keladi. Demak, aralashmamiz tarkibida 6.4 gram mis bor va erimay qolgan 9.6 gram qotishma bor. Ya'ni oltin desak ham bo'ladi buni. Demak, umumiy massamiz 9.6 ga 6.4 ni qo'shadigan bo'lsak 16 gramni beradi. Demak, 16 gramimiz probasini aniqlashimiz uchun foiz kerak bo'ladi. 16 gramimiz 100% ni tashkil etadi. Endi proba deyilgan vaqtda oltinning foizi ko'rsatilishi kerak bo'ladi. O'shaning uchun 9.6 gram qancha deb proporsiya qilsak, demak, proporsiyamizdan 60% kelib chiqadi. Probada esa bu 600 deyiladi. Keyingi savolimizda, demak, 200 gram 27%li mis klorid eritmasidan mis elektrodlari orqali elektr toki o'tkazilganda anoddan 11.2 litr gaz ajralib chiqqan bo'lsa, eritma orqali nechi farad tok o'tgan? Keyingi savolimiz, demak, mis kloridni elektroliz qilib olamiz. Eritmasi deyilganligi uchun suv qo'shilishi kerak bo'ladi. Bilamizki, mis klorid elektroliz qilingan vaqtda katodda mis ajralib chiqadi, anodda esa xlor ajralib chiqadi. Bu yerda to'lig'icha suv elektroliza ishtirok etmaydi, qachonki farad mis 2 kloridning ekvivalentiga to'g'ri kelsa. Agar farad ortiqcha bo'ladigan bo'lsa, keyin suv elektroliz bo'lishni boshlaydi. U yerda bizlarda masalada yordam berilgan, uni topib olsak bo'ladi. Demak, xo'p, birinchi o'rinda bizga mis 2 kloridni massasi va molga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, 200 grammimiz umumiy eritmamiz 100%. 27%imiz qancha deb proporsiya qiladigan bo'lsak, bu yerdan 54 gram kelib chiqadi. Keyingisi, mis 2 kloridning massasi 135 gramni tashkil etadi. Bu 1 mol degani. Bizlarda 54 gram bor. 54 grammizdan qancha deb proporsiya qilamiz? Bu yerdan 0.4 mol kelib chiqadi. Demak, eritmamiz tarkibida 0.4 mol mis 2 klorid bor ekan. Ana endi bundan ajralib chiqadigan gaz faqat xlor gazi bo'lganligi uchun, anodda ajraladigan gaz xlor gazi bo'lganligi uchun proporsiya qilib olamiz. 1 mol gazdan 1 mol chiqadi. 1 moldan 1 mol. Bizda 0.4 mol mis 2 klorid bor. Undan 0.4 mol gaz ajraladi. Lekin gazimizni moli 22.4 litrimiz 1 molni tashkil etadigan bo'lsa, 11.2 litrimiz qancha deb proporsiya qiladigan bo'lsak, 0.5 molni tashkil etdi. Demak, 0.5 mol gaz ajralgan, bu yerda esa 0.4 mol gaz ajralgan. E'tibor berishimiz kerak, bu yerdagi 0.5 mol gazimiz anodda ajralyapti. Ana endi bu degani ortiqcha suv ham elektrolizga uchragan ekan. Suvni elektroliz qilsak,
variyasyonu doyumunu tenginleştirmemiz gerek. Anot, bu katotta jıladı. Bu ise anotta jıladı. 2 mol suğumuzdan 1 mol anotta gazlar çıkadı. Bizlerdeki fark 0,1'ni beri yaptı. Yani 0,5 minus 0,4. 0,1 mol gaz ortakça çıkan bu sudan kep çıkan deyip olsak. Kaçı deyip proporsiyon olsak. 0,1 demek 2 mol kep çıkadı. Keyingisi. Masala şartı da aytilyapti ki eritme orqali neçe farad tok o'tkazilgan deyilgan bo'lsa. 0,4 mol misik xloridni va 0,2 mol suvni faradini, ya'ni ekvivalentini topib olishimiz kerak bo'ladi. Bilamizki, 1 farad tokimiz teng bo'ladi 1 ekvivalentga. Keyingisi, misik xlorid 1 molimiz 2 ekvivalentga teng bo'ladi. 0,4 molimiz esa 0,8 ekvivalentga teng. Suvimiz ham 1 molimiz 2 ekvivalentga teng. 0,2 molimiz esa 0,4 ekvivalentga teng. Umumiy ekvivalentlar soni 1,2 ekvivalentga teng bo'lyapti. Bu esa o'z-o'zidan 1,2 faradga teng bo'ladi. Demak, javobimiz 1,2 farad degan javob bo'ladi. Keyingi savolimiz: kadmopon tarkibida oltin gugurt va kislorod atomlari soni 1:2 nisbatda bo'lsa, shu aralashmaning 0,8 mol miqdorida qancha metan sulfati bo'ladi? Demak, kadmopon bu 3-chi savolimiz bo'lsa, kadmiy sulfid va bari sulfat aralashmasi. Bizga nisbatni beryapti, yordam berilyapti. Demak, oltin gugurt va kislorodning nisbati 1:2. Ya'ni 1 mol oltin gugurt bo'lgan vaqtda 2 mol kislorod bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, endi faqat bu yerda kislorod bari SO4 da bo'lganligi uchun 2 mol kislorod 0,5 mol bari sulfid sulfatda bo'ladi. Demak, bu yerga 0,5 ni qo'ysak, 0,5 ni 4 ga ko'paytirish orqali topsak bo'ladi 2 ta. Lekin bu yerda oltin gugurt 0,5 qilyapti. Bizda 1 mol oltin gugurt bo'lishi kerak. Demak, kadmiy sulfid ham 0,5 mol bo'lar ekan. Endi umumiy bu aralashmamiz 1 molni tashkil etyapti. Va 1 molni tarkibida 0,5 mol kadmiy sulfat. Men birdan 0,5 mol kadmiy sulfatni massasini yozib ketamiz. Demak, 72 gram bo'ladi KDS va bariy sulfatimiz esa 116.5 gram bariy sulfat bo'ladi. Ya'ni bu yerda yozilgan mol massalar 0,5 molning massasi. Adashib ketmanglar. Bizda umumiy aralashmamiz 0,8 mol bo'lgan vaqtda qancha metan sulfati bo'ladi degan proporsiya qilyapti. Bu esa demak 93,2 gramni tashkil etadi. Demak, keyingi savolimiz: quyidagi qatorda atom radiusi va oksidlovchi xususiyati qanday o'zgaradi? Xo'p, kaliy, natriy, magniy, alyuminiy qatorida kaliyning past yuqori qismida natriy, natriydan o'ngga yuradigan bo'lsak davriy sistemada demak, magniy keladi. Magniydan yana yurib boshlasak, alyuminiy keladi. O'shanda bu yerda atom radiusi kamayadi degan xulosani qilsak bo'ladi. Endi atom radiusga demak, teskari yuradigan oksidlovchilik, ya'ni ortada deyilish kerak. Chunki atom radiusi kattalashishi bu metallikning ortishiga, metalmaslikning kamayishiga sababchi bo'ladi. O'shaning uchun bu yerda atom radiusi kamayapti va oksidlovchilik ortada degan xulosani qilsak bo'ladi. Keyingi savol: massasi 20 gram bo'lgan texnik rux sulfid. Texnik rux sulfid degani bu qo'shimchalar 20 gramni ichida qo'shimchalar bor bo'lgan rux sulfidni nazarda tutilyapti. Mol miqdorda xlorid kislota bilan ishlov berilganda ajralib chiqqan gazni mol miqdorda kumush nitrat eritmasiga o'tkazildi. Bunda 49,6 gram cho'kma tushdi. Texnik rux sulfidning tozalik darajasini aniqlang. Bu yerda aytilyaptiki, 20 gramni qanchasi rux sulfid bo'lishini topdi va bu yerda bir necha yordamlarni bergan. Demak, boshladik masalani. Xo'p. Rux sulfidi xlorid kislota bilan ishlov berilganda rux xlorid va
vodorod sulfid gazı ajraladı. Reaksiyonu tenglashtirish esdan chiqib ketmasligi kerak. Aytish bo'yicha bu yerda demak gaz ajralib chiqdi bu gazimiz. Bu gazni ana endi kumush xlorid, kumush nitrat eritmasidan o'tkazamiz. Kumush nitrat plus H2S kumush sulfid cho'kma HNO3 nitrat kislota chiqadi. 1-2 qo'ysak, 1-2 qo'ysak reaksiyamiz tenglashadi. O'sha vaqtda bizda 49.6 gram cho'kma tushibdi. Cho'kma kumush sulfid hisoblanadi. Cho'kmaning massasini topib olamiz. Ag2S ning molar massasi, demak 248 gram taqsim mol, ya'ni 1 moli 248 gram bo'ladi. Demek 1 molimiz 248 gramni tashkil etsa, bizda cho'kmamiz 46 gram. Demek 0,2 mol cho'kma tushibdi. 2 mol kumush nitratdan 1 mol H2S'dan 1 mol bu 2 mol bo'ladi. Bunday qilib shu tarzda yozsak bo'ladi. Bizaga 0,2 mol cho'kma tushgan, ya'ni imanim bu molni 0,2 mol bo'lar ekan. Bizaga kerak bo'ladigan narsa H2S, bu ham 0,2 mol bo'ladi. Demak, yuqoriga chiqadigan bo'lsak, bu ajralib chiqqan H2S birinchi reaksiyadan ajralgan deb olamiz. 1 mol rux sulfidimiz 1 mol H2S ajraladi. 0,2 mol rux sulfid H2S'imiz qancha rux sulfiddan ajraladi degan proporsiyani qilsak, bu yerda ham 0,2 mol kelib chiqadi. Aynan bizlar 20 gram aralashmada 0,2 mol rux sulfid borligini topib oldik. Bu rux sulfidning massasini topamiz. 1 mol rux sulfidimizning massasi 97 gram taqsim mol bo'ladi. Xo'p, bu degani 1 mol 97 gram bo'ladigan bo'lsa, bizda 0,2 mol qancha deb proporsiya qilsak, demak bu yerda 19.4 gram kelib chiqadi. Demak 20 gram rux sulfidi tarkibida 19.4 gram texnik rux sulfid tarkibida 19.4 gram rux sulfid bor ekan. Ana endi buni tozalik darajasini qanday aniqlaymiz desak, 200 grammiz 20 grammizni 100% deymiz, 19.4 gramni qancha deb proporsiya qilsak, bu yerdan demak 97% kelib chiqadi. Demak javobimiz 97% bo'lar ekan. Keyingi savolimiz 0,1 moldan natriy X va natriy Y tuzlari alohida 1 litr suvda eritildi. Ya'ni bular har biri 0,1 moldanligini va ular alohida ikkita proberkada eritib olinganligi, idishda eritib olinganligini aytib o'tilyapti. Tuzlar suvda eritilganda. Xo'p. Demak, natriy X'imiz bitta proberkada eritilyapti. Ikkinchi proberkamizda esa natriy Y eritilyapti. Xo'p, va bu yerda reaksiya yozilyaptiki, natriy X'imiz suv bilan reaksiyaga kirishib, natriy plus HX plus OH minusini chiqaryapti. Birinchisidan, ikkinchisidan natriy Y suv bilan reaksiyaga kirishib, natriy plus HY plus OH minusini chiqaryapti. Bu gidroliz deb olsak bu reaksiyalarimizni. Gidroliz qachon ketadi? Kuchsiz qaysidir qismi, misol uchun kation yoki anion deb qismiga oladigan bo'lsak, bu kation, bu anion bo'lsa, qaysidir qism kuchsiz bo'lsa va o'sha kuchsiz qism hisobiga gidroliz ketdi deb olinadi. Ya'ni kuchsiz degani xo'p, asos va kislotalarda kuchsizga bo'lgan vaqtimiz 10 ta asosimiz suvda eriydigan 10 ta asosimiz kuchli, qolgan barcha asoslar kuchsiz. Bu 10 tani ichida natriy bor, bu kuchli deb olamiz. X gazimiz noma'lum, buni aytmagan. Lekin HX bilan ionlarga ajralmayaptimi? Demak, bu kuchsiz deb olishimiz kerak. Har ikkalasi kuchsiz kislota deb olinishi kerak bo'ladi. Xo'p, ayni birinchi savolda eritmaning pH qiymati 13 ga teng bo'ladi. pH qiymati 13 ga teng bo'ladi degani, bu pOHimiz 1 ga teng bo'ladi va bu to'lig'icha ishqoriy muhit degani bo'ladi. Ishqoriy muhit. Xo'p,
Doğru. Çünkü natri ve OH iyonlarga ajralib ishqoriy muhitni ta'minlayapti bizga. Bu savolni, bu javobni to'g'ri deb olishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi, X va Y iyonlari gidrolizga sabab bo'ladi. Boya aytganimizda aynan kuchsiz qism gidrolizga sababchi bo'ladi. Xo'p, bu ular iyonlarga ajralmaganligini kuchsiz deb oldik. Demak, ikkinchisini ham to'g'ri deb olamiz. HX va HY kuchsiz kislotalar. Va aynan yana o'sha narsani nazarda tutyapti, kuchsizligini ta'kidlayapti. Demak, javobimiz 1 2 3 degan javob bo'ladi. Kengisi 0.6 mol xrom 2 oyitdi. 0.6 mol xrom 2 oyitdi -2. İyonni necha dona elektronni biriktirib, xrom 3 plus iyoniga o'tadi deyapti. Bu 0.6 molligini aytibdi. Dastavval bizlar reaksiyani tenglashtirib olish uchun bu yerga 2 ni qo'yamiz va bu yerda xromning oksidlanish darajasini topa olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bir necha yil tayyorlangan abituriyentlar bunga muammosi topsa bo'ladi. Agar qiynalishman shu aynan mana shu narsalarga qiynalaman, ya'ni tepasiga ishora bo'lsa, qiynalaman deyotgan bo'lsa, bitta yo'li bor, osonroq yo'li. Ya'ni abituriyentlarga o'rgatamanman. Xo'p, 2ta minus degani oldida dastavval 2ta vodorod bo'lgan deb olinadi. H2, XR2, O7. Va shu yerdan biz chiqib ketsak bo'ladi. Bilamizki, qulay yo'l bilan oksidlanish qaytarilish oksidlanish darajasini topmoqchi bo'lsak, qulay yo'l bilan -2 deb vodorod kislorodga qo'yib olindi. -2 ni 7 ga ko'paytirib -14 deyiladi. Moddada plus va minus oksidlanish darajalari teng bo'lishi kerak degan qoidamiz bor. O'sha orqali plus ham 14 ta bo'ladi degan. Xo'p, endi vodorod doimo plus oksidlanish holatida bo'ladi. Ko'pgina holatlarda, aynan kislotalarda plus bo'ladi. 90% holatda. O'shaning uchun 2 ta plus bor deb olsak bo'ladi va bizada 12 qolyapti. Plus 12 qolyapti. Bu 2 ta xrom bo'lib olsa, buni plus 6 bo'ladi degan. Demak, bu yerda plus 6 oksidlanish darajasida turibdi. U plus 6 dan plus 3 ga o'tdi deganda, koordinata o'qi bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, 0, demak, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6. Bu yoqqa qarab minus ketadi. Bizga minus shart emas. Ya'ni 6 dan 3 ga o'tyapti. 1 2 3 ta elektronni o'ziga biriktirib olyapti. Ikkitasi esa 6 ta elektronni o'ziga oladi. Demak, plus 6 ta elektron qo'yishimiz kerak va bu yerda oksidlovchi sifatida ishtirok etyapti. Endi bu faqat 1 moli 6 mol elektronni o'ziga biriktiryapti. Bizada aytganki 0.6 mol deyilgan. O'shaning uchun bu yerga 0.6 molni qo'ysak, u qancha mol elektronni biriktira olishini topsak bo'ladi. Demak, 3.6 mol elektronni o'ziga biriktirib oladi. Bu 3.6 molni esa biz 3.6 N Avogadro deb olsak ham bo'ladi. Metal 2 nitratning 200 ml, zichligi 1.5 gram taqsim ml, foizi esa 45 foizli eritmaning anionlarning konsentratsiyasi 6 mol taqsim litr bo'lsa, noma'lum metalni toping. Demak, 1.5 gram 1 ml eritmamiz deb olishimiz kerak. Aynan zichlikda xuddi mana shunday foydalansak ham bo'ladi. Zichlikda formulasi bor, yoki proporsiya orqali chiqarsak ham bo'ladi. Xo'p, 200 ml eritmani biza hozir massasini topa olishimiz kerak bo'ladi. 200 ml eritmamiz, demak 300 gram bo'lar ekan. Xo'p, keyingisi 300 gram umumiy eritma hisobida bo'ladi. Bu 100% ni tashkil etishi kerak. Bizada 45% li eritma, ya'ni erib turgan moddamizni foizi 45 ligini bilyapmiz. Va bu yerdan 135 gram kelib chiqadi. 135 gram nima deydigan bo'lsak, dastavval aytildi bu narsa metal 2 nitrat ning massasi bo'ladi. Xo'p, endi keyingi yordamimiz anionlarning konsentratsiyasi 6 mol taqsim litrni tashkil etadi. Xo'p, bu degani 6 mol taqsim litr degani 1 litr yoki 1 litrimizni 1000 ml deb olsak bo'ladi. 1000 ml'imiz da 6 mol anion bor ekan. Bizlarda eritmamiz 200 ml. Bu 300 gram uning massasi bo'ladi. Bu qo'yib bo'lmaydi buni. Demak, 200 ml'imiz qancha deb proporsiya qilamiz. O'sha vaqtda bizga 1.2 mol
anionlar soni kelib chiqadi. Faqat desatsiyalangandan hosil bo'lgan anionlar kelib chiqadi. O'shaning uchun birinchi metal 2 nitratni desatsiyalab olamiz yana. O'shanda metal plus 2 va 2 mol NO3 minus kelib chiqadi. Xo'p. Oxirgida savolga e'tibor bersangiz, desatsiyalanishning foizini ko'rsatyapti. Ya'ni 80% gina desatsiyalanib 1.2 molni tashkil etgan. Xo'p. O'shanda 1 mol metalimizdan 2 mol NO3 anioni, ya'ni nitrat anionlari chiqadi. Bizda 1.2 mol qancha degan proporsiyani qilsak, bu yerdan 0.6 mol kelib chiqadi. 0.6 mol metal 2 nitratimiz bu 80% ga to'g'ri keladi. Ya'ni 80% desatsiyalanganligi uchun 100% qancha desek, umumiy eritilgan metal 2 nitratning moli kelib chiqadi. 0.75 mol bo'ladi. Demak, 0.75 mol metal 2 nitratni bu yerda massasini topib o'rganganiga 135 gram, bir moli qancha desek, 180 gram kelib chiqyapti. Ana endi keyingisi 180 gram bu bir molning massasi, ya'ni bir mol metalning va 2 mol NO3 ning massasi ekan. Bizaga aniq qism 2 mol NO3 bo'ladi. 2 mol NO3 ning massasi 124 gram. 180'dan 124 gramdan ayırsak 56 gram yani temir qoladi. Demek cevabımız temir bo'lar ekan. Keyingi savolda binar birikme yani iki xil atomdan tashkil topgan moddalarni binar deymiz. 5% vodorod bo'lsa, demek binar birikmaning bittasi vodorod ekan, keyingisi noma'lum. O'shaning 5% vodorod. Ushbu birikmada tarkibida qanday kimyoviy bog'lar uchraydi deyiladi. 5% yo vodorodning 1 gramiga yoki 2 gramiga to'g'ri keladi. Agar noma'lum binar birikmada kislorod, oltin kugurt ishtirok etsa 2 valentli deb olamiz. Agar galogenlar bo'lsa, vodorod 1 valentli va bitta deb olamiz. Birinchi bizga 1 gramdan boshlaydigan bo'lsak, ya'ni 1 mol vodorod bor desek, 100% qancha deb proporsiya qilsak, 20 gram kelib chiqadi. Uning 1 gramini olib tashlasak, demak 19 gram keladigan galogenimiz bu ftor bo'ladi. Demak, H ftorda qutubli kovalent bog' uchraydi. Demak, javobimiz A, ya'ni qutubli kovalent bog' degan javob bo'lar ekan. Keyingisida ishqoriy metal sulfati molekulasi tarkibida 122 ta elektron bo'lsa, metalni aniqlang. Ishqoriy degani bu natriy, litiy, natriy, kaliy, rubidiy, seziy, fransiy bular ishqoriy metal. Uning xo'p, sulfati quyidagi tarzda yozsak bo'ladi. X2 SO4. Bu yerda umumiy hisobda 122 ta elektron bitta molekulasi. Bizga aniq qism mana bu. Xo'p, bundagi elektronlar soni 48 tani tashkil etadi. 122 dan 48 ni ayirsak qoladigani 74, ya'ni 2 ta X'imizni elektronlar soni qoladi. Demak, 74 ni 2 ga bo'lsak 37. Rubidiy 37 nega? Tartib raqamli element hisoblanadi. Bunun savolimiz. Quyidagi jadvaldan foydalanib, X atomining nisbiy atom massasini toping. Bu yerda X plus 2 ioni elektronlar soni 24 ta. Qanday holatda 24 ta qilyapti? 2 ta bergan holatda 24 ta qilyapti. O'zi dastavval unda 26 ta elektron bo'lgan. Neytral atomda bilamizki, elektron bilan protonlar soni teng bo'lishi kerak bo'ladi. Ana endi aynan NP jadvaldagi protonga qaraydigan bo'lsak, protonlar sonini A harfi bilan belgilanyapti. A neytronlar soni esa A plus 4 ta. Ya'ni bundan 4 taga ko'p degani. 26 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak, 30 degan javob kelib chiqadi va bu yerda nisbiy atom massasi xo'p, 26 ga 30 ni qo'shamiz, 56 degan javob bo'ladi. Kalsiy oksidi tarkibida kalsiyning 42 izotopi, kislorodning 16 izotopi. Kalsiy nitrit tarkibida kalsiyning 40, azotning 15 izotopidan iborat 0.8 mol aralashma 50 mol elektron mavjud bo'lsa. Kalsiy va umumiy bu yerda ikkalasi, har ikkalasi 0.8 molni tashkil etadi. Hozir biz o'zimizga qulaylashtirilgan holatda, xo'p, har ikkalasini tarkibidagi elektronlar topib qo'yamiz. Buning elektronlar soni xo'p, 28 tani tashkil etadi. Xo'p, bundagi elektronlar soni esa 74 ni tashkil etadi. Buning massasi
Hop, 58 bo'ladi. 150 gram bo'lar ekan buning massasi. Xo'p, topib qo'ydik. Ana endi bizda umumiy 0,8 molligini va elektronlarning molini beryapti. 50 mol elektron. Buni x, buni y deb olamiz. X va y uning mollar soni 0,8 ga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Elektronlar soni 28x plus 74y 50 ni berish kerak bo'ladi. Ikki nomonli sistemani chiqadigan bo'lsak, xo'p, x imiz 0,2 ga teng bo'ladi, y imiz o'zidan 0,6 mol. Bizaga xo'p, undagi oksidning massasini topdiyapti. Oksidning massasi 58 kelib chiqadi. Xo'p, ya'ni 58 grammi oksidimizni 1 molni tashkil etadi. Kalsiy 42lik, kislorod 16lik. Bizda undan 0,2 mol bor ekan. 0,2 molning massasi 11,6 grammni tashkil etadi. Demak, javobimiz 11,6 gram bo'lar ekan. Keyingi savolimiz, demak, 4-chi pog'onaning 27-chi elektroni uchun barcha kvant sonlar yig'indisini aniqlang. Demak, o uchun biz elektron konfigurasiyasini yozib chiqishimiz kerak va 4-chi pog'onaning 27-chi elektronini topishimiz kerak buni. Demak, boshladik. 1s2 hozircha biz 1-chi qavatdamiz. 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 va nihoyat 4-chi qavatni pog'onani boshladik. 3d10 bu 3-chi qavat, 4p6. Hozircha 8 ta elektron ketdi bizda. Ana endi 5-ni boshlaymiz. 5s2 4d10. Bu yerdagi aynan mana shular, demak 4-chi qavatda, 4-chi pog'onada joylashgan elektronlar. Xo'p, 5p6. Hisoblab ko'radigan bo'lsak, 10 ta, bu yerda 8 ta, 18 ta, bizda 27 ta bo'lishi kerak. Xo'p, ana endi 6s'ni boshlaymiz. 6s2 4f. Demak, 27 dan 18 ni ayiradigan bo'lsak, xo'p, 9 degan javob qoladi. Demak, hisob kitobini oladigan bo'lsak, 2 6 19 umumiy 27 ta bo'ldi bu yerda. Endi aynan 24-chi pog'onaning 27-chi elektron, ya'ni mana bu yerdagi oxirgi kirib kelgan 9-chi elektron haqida gap boryapti. Demak, 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5, 6-ta, 7-ta. Bu yoqqa 0, minus 1, minus 2, minus 3, plus 1, plus 2, plus 3 deb raqamlaymiz. Xo'p, bilamizki, n soni uning oldidagi to'ldirib chiqamiz ekan buni 4, 9 ta qilib. Hozir bu yerda 7 ta elektron ketdi. 8, 9. Demak, aynan biz mana shu elektronni topishimiz kerak bo'ladi. Bu 4-chi qavatda joylashgan n, ya'ni elektron konfigurasiyada tartib boshidagi songa teng bo'ladi. Nimiz L esa F uchun 3 ga teng bo'ladi. M bu yerdagi raqam minus 2. Spin kvant sonlari esa pastga qaraganlik uchun plus 0,5. E minus 0,5 bo'ladi. Ikkalasi 2,5 minusni, bu ikkalasi esa 7 plusni beradi. Plus 7 ni ayirsak 2,5 minusdan bizga qoladi. Demak, 4,5 plusda javobimiz qoladi. Keyingi savolimiz, 30 gradusda to'yingan eritmadagi tuzning massa solishi suvning massa solishidan 60% ga kam. Demak, tuzimiz suvdan 60% ga kam ekan. Tuzning shu haroratdagi eruvchanligini aniqlang. Eruvchanlik bu ma'lum haroratda 100 gram suvda erigan moddaning massasi bo'ladi. Xo'p, ana endi tuz va suv bor ekan. Tuzimizning foizini x deb belgilab oladigan bo'lsak, suvimizning foizini x plus 60 deb belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Sabab tuzning foizi suvnikidan 60% ga kam. Suv esa 60% ga ko'p bo'ladi. Ikkalasi qo'shilsa, bizga 100% ni berish kerak bo'ladi. X plus 60 100%. X ni ishlab chiqadigan bo'lsak, 20% kelib chiqadi. Demak, 20% li eritmamiz bor ekan. Bu tuzning foizi
20%. 20 ga 60 ni qo'shadigan bo'lsak, suvning foizi 80% bo'ladi. Bu yerda foizlar massaning foizi bo'lganligi uchun bizga qulay yo'l bilan 20 gram tuz bo'lgan vaqti 80 gram suv bo'ladi deb ketsak bemalol bo'ladi. Ana endi eruvchanlikni boy aytganimizdek, 100 gram suvda erigan moddaning massasi. Bu yerda 80 gram suvda erib turgan moddaning massasi ko'rsatilgan. Xo'p, bizga bitta proporsiya orqali 100 gram suvda qancha modda erib turganligini topishimiz mumkin bo'ladi. Javobimiz 25 gram tuz degan javob bo'ladi. Demak, 30 gradusdagi shu tuzning eruvchanligi 25 ga teng bo'lar ekan. Keyingi savolimiz: massasi 22.4 gram bo'lgan mis oksidi va misdan iborat aralashma to'liq qaytarildi. Olingan modda yetarli miqdorda konsentrlangan nitrat kislotasi ta'sir ettirildi. Natijada 0.6 mol gaz ajralib chiqdi. Boshlang'ich aralashmadagi oksidning massasini gramda toping deyilgan ekan. Demak, bizga aralashmamizda mis oksidi bilan mis bor ekan, qaytariladi. Faqat bitta moddamiz qaytariladi. Qaytarilish uchun vodorod, uglerod, is gazi yoki alyuminiyam ishlatishimiz mumkin. Men hozir vodorod ishlatdim, mis bilan suvni chiqaryapmiz. Demak, bilganimizdek to'lig'icha aralashmamiz misdan iborat bo'ldi, ya'ni qaytarildi. Xo'p, endi buni konsentrlangan nitrat kislotasiga ta'sir ettiramiz. Boya ham yozildi, masalada takrorlanyapti. Bemalol qo'yib ketsak ham bo'ladi bu yerga koeffitsentlarni. Xo'p, 0.6 mol gaz ajralibdi. Demak, 1 mol mis bo'lgan vaqti 2 mol gaz ajralardi. Bu yerda gaz mana bu deb olishimiz kerak. Bu yerda 0.6 mol gaz ajralibdi. Qancha deb proporsiya qilsak, demak 0.3 mol bo'ladi. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi. Demak, 0.3 mol mis bor ekan aralashmamizda. 0.3 mol misni massasini topib oladigan bo'lsak, 1 mol misimiz 64 gram keladi. 0.3 mol misimiz qancha deb proporsiya qiladigan bo'lsak, demak 19.2 gram keladi. Dastlab bu ikkalasini aralashmamizni massasini 22.4 gram deb belgilagandik. Bu yerda misimiz 19.2 gram. Bu farq nima deydigan bo'lsak, ajralib chiqib ketgan kislorodning farqi bo'ladi. O'shaning uchun 22.4 gramdan 19.2 gramni ayiradigan bo'lsak, bizda 3.2 gram kislorod qoladi. Bu kislorod nimadan kelyapti deydigan bo'lsak, mis oksididan kelyapti. Biz aynan oksid massasini topishimiz kerak bo'ladi. Bilamizki, mis oksidida 80 gram mis oksidimizda 16 gram kislorod bo'ladi. Ya'ni 5 barobar katta degani. Demak, 3.2 gram kislorodimiz qancha mis oksidida bo'ladi deb proporsiya qilsak, bu yerdan 16 gram kelib chiqadi. Demak, javobimiz 16 bo'lar ekan. Keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, quyidagi moddalar eritmasiga marganis plastinkasi tushirilganda plastinkaning massasi qanday o'zgaradi? Bilamizki, agar tushiriladigan plastinka massasi eritma tarkibidagi tuzning massasidan kichik bo'ladigan bo'lsa, demak, plastinka massasi ortadi. Agar tushiriladigan plastinkaning massasi eritmadagi tuzning massasidan katta bo'ladigan bo'lsa, plastinkaning massasi kamayadi. Va bu yerda oddiygina aytib qo'ysak bo'ladi. Demak, birinchisida mis marganis plastinkasi rux sulfitga tushirilsa, demak, ruxning massasi 65, marganisning massasi esa 55, o'z-o'zidan plastinkada ortish bo'ladi. Xo'p, B degan javobni olishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchisida 55 gram mis plastinkasini tushirgan vaqtimizda biz 64 gram misni olamiz. Bu yerda ham ortish bo'ladi. Uchinchisida esa kamayish bo'ladi. Sabab xromning massasi 52, marganis plastinkasining massasi esa 55. Bu yerda kamayish bo'ladi va 4-tinchisida ta'sir etmaydi degan javob bo'ladi. Sabab bektif qatorida marganis alyuminiydan keyin joylashgan. Bu yerda hech qanaqa siqib chiqara olmaganligi sababli o'zgarmaydi degan javobni olishimiz kerak bo'ladi. Demak, javobimiz B, 1B, 2B, 3A, 4C degan javobni olishimiz kerak bo'ladi biz. Keyingi savolimiz:
Nemis olimi Biolder 1827 yılda alüminiy olish usulini yaratgan. Bu usul bilan 0,1 mol alüminiy olish uchun necha gram kaliy metali kerak bo'ladi? Aynan mana shu usulni yozib qo'yamiz 18-savolimizda. Alüminiy xlorid kaliy metalini tasvir ettirsak, kaliy xlorid plus alüminiy olinadi 1:3. 1:3 ni qo'ysak reaksiya teng bo'ladi. Bizga aytilyaptiki, 0,1 mol alüminiy olishimiz uchun qancha kaliy sarflanadi degan. 3 mol kaliy uchun 1 mol alüminiy sarflansa 0,3 mol kaliy sarflanadi. Demek 0,3 mol kaliyni massasini topadigan bo'lsak, 1 mol kaliyimiz 39 gramni tashkil etsa 0,3 mol kaliyimiz 11,7 gramni tashkil etar ekan. Demek cevabımız 11,7 gram bo'ladi. Temir ve kaliy karbonat X suvdan iborat 58,8 gram aralashma xlorid kislota eritmasida eritildi. Bunda geliyga nisbatan zichligi 4,7 gram bo'lgan 11,2 litr gazlar aralashmasi hosil bo'ldi. Xo'p. Temir xlorid kislotasida eritamiz. Temir xlor 2 H2 bu yoqqa 2 yozamiz. Bu yerdagi kaliy karbonatni faqat eritamiz. Xlorid kislotasida kaliy xlor H2O karbonat angidrid. Bu yerga 2 yozamiz. Bu ikkala gazning o'rtacha molekul massasini topib olamiz keyin. 1 2 3. Xo'p, 4 ni 4,7 ga ko'paytirish orqali uning o'rtacha molekul massasini topsak bo'ladi. Ya'ni 18,8 gram taqsim molni tashkil etar ekan. Bu ikkalasining o'rtacha molekul massasi, o'rtacha molekul massa bu gazlar aralashmasining 1 molning massasi deb ayta olamiz va o'rtacha molekul massani biz bemalol diagonalga qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni H2 karbonat angidridining massalarini qo'ya olamiz. 44 va 2 kelib chiqadi. Bu yerdan 44 dan 18,8 ni ayirib 25,2 ni yozamiz. 18,8 dan 2 ni ayirib 16,8 ni yozamiz. Xo'p, ko'pchilik diagonalda bu yerda kelib chiqqan sonlar nimaligini tushunmaydi. Bu yerda aslida vodorod va karbonat angidridning mol nisbati kelib chiqadi. Yine ikkalasini qo'shib 42 qilamiz va bu masalamizda aytilayotgan 0,5 mol gazga teng bo'ladi. 0,5 mol bu boya dastavval ham ko'rdik 11,2 litr gazning hajmi. Qancha? Qancha deb proporsiya qilamiz. 0,3 mol 0,2 mol. Demek 0,3 mol vodorod ajralgan, 0,2 mol karbonat angidrid ajralgan. 0,3 mol bo'lsa, bu ham 0,3 molni beradi. 0,2 mol bo'lsa, bu ham 0,2 molni beradi. Bizga temir va aralashmadagi temir va kaliy karbonatning massasini topib oldik, mollarni topib oldik. Endi suvnikini topishimiz kerak bo'ladi. U uchun demak, temirni 1 molning massasi 56 gram keladi. 0,3 molimizning massasi qancha deb proporsiya qilishimiz kerak bo'ladi. O'shanda 16,8 gram kelib chiqadi. 6-sida demak, 1 mol kaliy karbonatimiz 138 gramni beradi. Bizda 0,2 mol kaliy karbonat bo'ladigan bo'lsa, uning massasini topib olamiz. 27,6 gramni beradi. Har ikkalasini qo'shsak 16,8 plus 27,6 gram. Umumiy 44,4 gramni beradi. Va dastavval bizga aytilgandiki, temir va kaliy karbonat X suvning massasi 58,8. Undan ayirganimizda bizga qoladi. Demak, 14,4 gram. Ya'ni suvning massasi qoldi.
bu suvning molini topa olamiz. H2O 18 grammimiz 1 molni tashkil etsa 14.4 grammimiz qancha degan proporsiyani qilib, xo'p, suv 0.8 molga to'g'ri kelar ekan. 11-chisi kaliy karbonat suv 0.2 mol bo'lgan vaqti 0.8 mol, 4 barobar katta bo'lar ekan. 1 mol bo'lgan vaqti 4 degan javob chiqadi. Demak, javobimiz 4 degan javob bo'lishi kerak. Ya'ni kristal gidratning suvning oldidagi x'imiz 4 degan javob bo'ladi. Xo'p, 0.1 mol polipeptid gidrolizidan hosil bo'lgan aminokislotalar to'liq 0.3 kg 40% natriy OH eritmasi bilan reaksiyaga kirishdi. Va demak, shu moddamiz hosil bo'pti ekan. Polipeptid nechta aminokislota qoldig'idan tarkib topganligini aniqlang, deyapti. Demak, 300 grammimiz 100% ni tashkil etsa, 40% qancha degan proporsiyani qilamiz? Bundan 120 gram, ya'ni natriy OHning massasi kelib chiqdi. Bu 3 kilogramni 0.3 kilogramni gramga o'tkazganimizdagi massa sonimiz. Keyingisi, natriy OHning 40 grammi 1 mol 120 grammi qancha degan proporsiyani qilsak, demak 3 mol kelib chiqar ekan. Xo'p, uchinchisida aytilyaptiki, RCH NH2 SOO natriy, ya'ni xuddi mana shunaqa tuzni hosil qilgan. Bitta aminokislota qoldig'i uchun bitta natriy kerak bo'ladi. Bu degani bitta aminokislota qoldig'i uchun bitta natriy OH kerak bo'ladi. Bizlarda proporsiyamizda aytilyaptiki, 0.1 mol uchun 3 mol kerak bo'lsa, 1 mol uchun qancha degan proporsiyani qilsak, 30 mol kerak bo'ladi. Demak, aynan aminokislotalarimiz ham 30 molni tashkil etar ekan. Demak, javobimiz 30 degan javobni olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 30 ta aminokislota qoldig'idan tashkil topgan bo'lar ekan. Rasmda ko'rsatilgan B moddaning ammiak ekanligini bilgan holatda reaksiya kirishgan A moddani aniqlang, debdi. Demak, bariy gidroksidimiz ammoniy sulfat bilan reaksiya kirishganda bariy sulfat plus 2 mol ammiak suvni hosil qiladi. Demak, bu yerda ammoniy sulfat bo'lar ekan. Ya'ni ammiak chiqadigan faqat C javobdagi variantda ammoniy sulfat bor. Qolgan holatda ammiak ajralib chiqmaydi. Keyingi savolimiz 23. Polietilen, ya'ni CH2 enter deyapti. Molekulasidagi asosiy zanjirning uzunligi 308 nanometrga teng bo'lsa, polimerning molekulyar massasini aniqlang. Endi uglerodlar orasidagi masofani 0.154 deyapti. Pastda ma'lumotda berilgan. 0.154 nanometrimiz bitta uglerod orasidagi masofa bo'ladigan bo'lsa, bizlarning masofamiz 308 nanometr bo'lsa, 2000 gram kelib chiqadi. Ya'ni bu uglerodlar soni kelib chiqdi. Ana endi xo'p, har bitta uglerodimiz bitta vodorod bilan birikkanligi hisobiga 12 plus 2, ya'ni 14 deb olinishi kerak bo'ladi. Bu 14 grammimiz 1 molni tashkil etsa, demak 200 mol kelib chiqar ekan bu yerda. 200 molimizning massasi 28000 gram kelib chiqar ekan. Buning javobimiz 28000 gram bo'lar ekan. 24 R1 SS R2. Tarkibli modda 2,2,5-trimetil-geksin-3 deb nomlansa. Xo'p, birinchi geksinni yozib olamiz. Geksin 3 2 5. Demak, bitta radikalni mana bu deb olsak bo'ladi, ikkinchi radikalni mana bu deb olsak bo'ladi. Aynan bu R1 izopropil deb olsak, bu R2 uchlamchi butil bo'ladi. Demak, javobimiz izopropil va uchlamchi butil degan javobni olishimiz kerak bo'ladi. Yoki buni joyini almashtirgan holatda bunga sterilka, bu yoqqa sterilka qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. 25
Demek 27 gram aminosirka kislota ve etilamin aralashmasi 14.6 gram H-klor bilan to'liq reaksiyaga kirishgan bo'lsa, aralashmadagi aminosirka kislota massasini toping kelyapti. NH2, CH2, SOOH plus S2H5 NH2. Har ikkalasi xlorid kislota bilan reaksiyasini yozamiz. C2H5 NH3 Xlor demek NH3 CH2 SOOH Xlor bir kib oldu. Demek bu ikkalasining massasi 27 gram ekan. Xlorid kislotamizda massasi ise 14.6 gram ekan. Xo'p. Bu yerda birinchi qiladigan ishimiz xlor aminosirka kislota massasi molar massasi, demek etilaminni molar massasini topib olishimiz kerak bo'ladi. Demek xo'p. Bu 75 gram taqsim mol berar ekan. Bu ise 45 gram taqsim molni berar ekan. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz 14.6 gram H-xlor massasini topib olamiz. H-xlorimiz 36.5 gram taqsim mol, ya'ni 1 molimiz 36.5 gram bo'lsa, 14.6 grammimiz qancha degan proporsiyani qilamiz. Bu yerda 0.4 mol kelib chiqar ekan. Reaksiyamiz 1:1 deb oladigan bo'lsak, ya'ni ikkalasi 3:1 mol H-xlor sarflangan, o'shaning uchun buning ham moli 0.4 mol deb olishimiz bemalol aytsak bo'ladi. Xo'p, endi tushunchasi, demak, bun molni x, bun molni esa y qilamiz. X va y ni qo'shib 0.4 qilamiz. Massasi 75x plus 45y 27 ni berish kerak. Bizga aynan aminosirka kislota massasini aminosirka kislota massasini topishimiz kerak. Xo'p. O'shanda x ni topib qo'yamiz. X'imiz 0.3 mol kelib chiqar ekan. 0.3 ni 75 ga ko'paytirsak, ya'ni 75 ni x ga ko'paytir deyapti. Ya'ni 0.3 ni 75 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. O'sha vaqtda bizga demak 22.5 gram degan javobimiz kelib chiqadi. 26 da metil formiat tarkibidagi uglerodning massa ulushini topdi. Demak, metil formiatimiz H+SOOCH3 yozib olamiz. Umumiy massasi 60 gram bo'lar ekan. 60 gramning 24 gramini uglerod tashkil etadi. İkkita uglerodning massasi 24 bo'ladi. Bunu qisqartiradigan bo'lsak, 2 taqsim 5 degan javob bo'ladi. Massa ulushi 2 taqsim 5 degan javob bo'ladi. Xo'p, 27. Xo'p, 27-da. Demak, oltin gugurt 4 oksidi va uglerod 4 oksidlaridan iborat gazlar aralashmasida sp2 gibrid orbitallar soni sp gibrid orbitallar sonidan 12 marta ko'p bo'lsa, aralashmadagi SO2 ning mol ulushini toping deyapti. Bizga demak, qo'limizda SO2 va karbonat angidrid bor ekan. Har ikkalasining strukturasini kattaroq qilib yozib qo'yaman, sabab bu yerda ba'zi narsalar tushunarsiz qolishi mumkin. Xo'p, oltin gugurtda valent elektronlar soni 6 ta bo'lganligi uchun bu yerga 4 ta sarflanyapti. Bu yerda esa 2 juft elektronni 1 juft elektronni ortib qolyapti. Bu yerda esa kislorodning valent elektronlari yozib qo'yamiz. Xo'p, bu yerga ham xuddi shu tarzda uglerodda 4 ta valent elektron bor, hammasini sarflagan, kislorodda esa mana bu holatda qoladi. Gibridlanish turi, gibridlanish turini aniqlashning bitta qulay yo'li bor, sizlarga ham o'rgataman. Ya'ni gibridlash uchun bizlarga sigma bog' va bog'lanishda ishtirok etmagan valent juft elektron kerak bo'ladi. Bu yerda e'tibor bersak, bitta sigma bog' oltin gugurt 2 sigma bog' bilan bog'langan va unda bitta bog'lanishda ishtirok etgan valent juft elektron. Shunda 3 degan ikkalasini umumiy qo'shadigan bo'lsa 1,
2 3 degan javob bo'ladi. Xo'p, o'shanda biz S'dan bitta, P'dan 2 ta olgan holatda umumiy qo'shsak orbital soni 3 tani bo'ladi. Demak, buning gibridlanish turi SP2 bo'ladi. Har bir orbitalning gibridlanish turi SP2 bo'ladi. SP2, SP2, SP2. Xuddi shu yo'l bilan kislorodni ham topib olsak bo'ladi. 1 2 3 bu ham SP2 bo'ladi. 3 ta orbitalni gibridlanish turi SP2. Faqat sanalguncha juft elektron bitta deb sanaladi. Chunki bu bitta orbitalda turibdi. Bu ham xuddi shunaqa bo'ladi mana. Xo'p, bo'ladi barchasi SP2 gibridlangan. Bundan tashqari bu yerdagi kislorodlar ham SP2 gibridlangan bo'ladi. Faqat bu yerda SP gibridlanayotgan bitta uglerod bor. Unda ham demak 2 ta orbitali bor. Ana endi bu yerda SP2 orbitallar soni SP3 orbitallar sonini 12 marta ko'p deyapti. Biz qo'rqmasdan buni 1 mol olsak bo'ladi. Hozir nega shu 1 molligini tushunsak tushuna olamiz. Xo'p, demak, SP2larimiz soni o'shanda 2 ta bo'ladi. Shunda SP3larimiz 12 marta ko'p deyapti. Demak, 2 ni 12 ga ko'paytiramiz, 24 tani chiqaramiz. Endi 24 tadan 1 mol oldik. Bu yerda ham SP3 bor. 1 2 mana 3 ta. 1 2 mana 3 ta. Umumiy 6 tasi ketdi. Bizga qolyapti. Demak, 18 ta orbital qolyapti. Endi 18 orbitalni bu yerdan oladi. Sanab chiqamiz. Nechta SP2 bor? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ya'ni 1 mol SO2 da 9 mol SP2 orbital mavjud. Bizda esa 18 mol SP2 orbital qancha desek, 2 mol degan javob kelib chiqadi. Demek bu 2 mol bo'lganda bu 1 mol bo'lar ekan. Mol ulushi deyapti. Umumiy 3 mol. Xo'p, SO2ning mol ulushi bo'lsa 2 taqsim 3 molni berar ekan. Xo'p, keyingi savolimiz. Demak, temir 3 xlorid eritmasi qaysi moddani qo'shganimizda qo'ng'ir rangli cho'kma hosil bo'ladi? Demak, 28-savolimiz. Temir xlorid 3 xloridga xo'p, natriy gidroksidini qo'shsak, temir 3 gidroksidi, ya'ni qo'ng'ir rangli temir 3 gidroksidi va natriy xlorid hosil bo'ladi. Demak, bu uchun sifat reaksiya hisoblanadi. Demak, 29-savolimizda muvozanat haqida gapirilgan XA, ya'ni bu yerdagi 6 ta koeffitsient yashirilyapti. B, C, 2 mol. Xo'p, A, B, C ni molar muvozanat konsentratsiyalari berilyapti. Km teng bo'ladi C ni kvadrati, A ni x-inchi darajasi, B ni o'ziga teng bo'ladi. Demak, C ning kvadrati C ni konsentratsiyasiga e'tibor bersang 2 bo'ladi. 2 ning ikkinchisi. Biza mana buni x ni A ni x-inchi darajasini demaymiz, umumiy mana shuning o'zini x deb olamiz, ko'paytiramiz. Demak, 4 ga. O'shanda x-imiz 4 kelib chiqadi. Endi bu yerda A ning konsentratsiyasi qanchaligi aniq, ya'ni bu yerda A niki 2 mol ko'rsatyapti. 2 ning nechinchi darajasi 4 bo'ladi desak, 2-chi darajasi 4 bo'ladi. Demak, javobimiz bu yerdagi 6 ta koeffitsient bizga o'z-o'zidan 2 ligi kelib chiqar ekan. Sxema bo'yicha yacheykalarga mos keluvchi qiymatlar to'g'ri ko'rsatilgan javob variantini tanlang delgan. Demak, dimetil keton. Xo'p, dimetil keton CH3 SO CH3. Mana bu moddamiz dimetil keton yoki aseton ham deyiladi. Molekulasidagi uglerod atomlarining soni 3 ta bo'ladi, ya'ni A'miz 3 ga teng bo'ladi. Molekuladagi vodorod atomlari soni ham 3 ga teng bo'ladi, B ham 3 ga teng bo'ladi. Molekulada uglerod atomlarining oksidlanish darajalari yig'indisi -3, -3. Xo'p, -3 ga +2 ni qo'shadigan bo'lsak, demak o'sh -6 +2 -4 degan javob bo'ladi. Va oxirida bitta savolimiz o'rtada qolib ketibdi. O'sha savolimiz faqat kimyoviy elementlar berilgan qatorni aniqlang. Bu uglerod, kislorod, vodorod, azot bo'ladi. Sabab bizda olmos degan element yo'q A javobdagi yoki bo'lmasam azon degan element yo'q va C javobdagi azon degan element ham mavjud emasligi uchun biz uglerod, kislorod, vodorod, azot degan javobni oldik.
Mana aziz qadrli o'quvchilar, bugungi test tahlillarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga manzur bo'ladi degan umiddamiz.